Keyingi masala, suvda 5.28 gram mis 2 va kadmiy sulfat aralashmalari eritildi. Kadmiyni to'liq ajratib olish uchun 0.5 amper tok kuchi bilan 193 minut davomida elektroliz qilindi. Dastlabki aralashmadagi moddalarning massalarini grammda aniqlang deb savol berildi. Xo'p, demak nima ishlar bo'ldi? Bu yerda kadmiy sulfat, mis sulfat bu qattiq holatdagi moddalar edi. 5.28 gram suvga tushirildi, natijada eritma hosil bo'ldi. Shu eritmani ichidan kadmiyni to'liq ajratib olish uchun deyapti. Demak, bizdan sarflanayotgan tokimiz 0.5 amper 193 minutda. Biz Faraday sonini minutda bo'lganligi uchun necha olamiz? 1608.33 olishimiz kerak. Sekund bo'lsa 96500 idi. Soat bo'lsa 26:08. Hozir minut keldi, demak 1608.33 deb olishimiz kerak. Hisoblab ko'rsak, Faradayimiz 0.06 ga to'g'ri kelar ekan. 0.06 Faraday. Demak, xulosa qilamiz. Bu yerda masalan sal nozik tarafi bor. Nimani ajratib olish uchun deyapti? Kadmiyni to'liq ajratib olish uchun. Mis va kadmiy birgalikda kelgan holatda qaysi biri birinchi bo'lib ajraladi? Albatta, mis birinchi ajraladi. Undan keyingini kadmiy ajralib chiqadi. Shu holatni inobatga oladigan bo'lsak, 0.06 Faraday tok kuchi faqat kadmiy uchun emas, balki mis uchun ham sarflangan. Qancha gram kadmiy sulfat va mis sulfatda? 5.28 da. Shunga asosan biz 2 nomalini tenglamaga qo'yar ekanmiz. Xo'p, kadmiy sulfatni aytaylik x deymiz, mis sulfatni y deymiz. X ga y ni qo'shganimizda ularni ekvivalent mollari 0.06 ga to'g'ri kelish kerak. Xuddi shunaqa qilib biz massalar bo'yicha qo'ysak, qo'yishimiz mumkin gramga asosan. Faqat biz ma'mini ekvivalent molda qo'ydik, to'g'rimi? Shuning uchun kadmiy sulfat va mis sulfatni biz ham ekvivalent og'irliklarini qo'yishimiz kerak. Kadmiy sulfatda ekvivalent og'irligi molekulyar massasi 208, uni 2 ga bo'lsa, ya'ni kadmiyning valentligi chiqadi 104. Mis sulfatniki uje sizlarga ot bo'lib qoldi, 160, 2 ga bo'lsa 80. Shundan qilib x va y qilib olamiz. 104 x plus 80 y chiqib kerak ekan, bizda 5.28. Xo'p, endi shu tenglamani ishlashimiz kerak. Tepa tarafga 80 beramiz. Hop, 80 bo'ladi. 80 y qilib qisqarib ketadi. 104 dan 80 ni aytsak, 24 x barobar 80 ni 0.06 ga ko'paytirsak, 4.8, 5.28 ni aytsak, 0.48 chiqar ekan. 0.48 24 ga bo'lsak, x barobar 0.02 ga to'g'ri keladi. Y'imiz chiqadi 0.04. Demak, o'rni qo'yib hisoblaganimizda. Endi bizdan massa so'raldi, dastlabki moddalar massalari. X deb biz nimani oldik? Kadmiy sulfatni uning ekvivalent massasi 104 ga ko'paytirib olamiz, chiqadi 2.08 gram kadmiy sulfat. Misniki esa 80. Ko'paytirib olsak, bizda to'g'ri keladi bu 3.2 gramga. 3.2 gram bu mis sulfat, 2.08 bu kadmiy sulfat. Savollar berilishida ketma-ketlikda birinchi mis deganligi uchun, demak 3.2 birinchi kelishi kerak, keyin kadmiy sulfat. Aha, mana bor ekan bunoq javob, C variantga to'g'ri keldi.